Atomic Habits, Atom Odatlar, James Clear. 18. Kısım. Yaxshi odatlar doimiy bo'lishi mumkinmi? 1993 yılda Kanada'daki Abbotsford şehrida joylashgan bank Trent Tristmith ismli aksiya bilan ishlovchi ishchini ishga qabul qiladi. Abbotsford shahri kichikroq tuman bo'lib, uning yonida katta biznes markazi bo'lib hisoblangan. Vancouver shahri soyasida qolib ketgan edi. Tristmithning lavozimi kamtarona ekanligi va uning yangi ishga qabul qilinganligini hisobga olgan holda hech kim undan yorqin natijalar kutmas edi. Ammo ishchining oddiy kundalik odatlar sharofati bilan yuqori natijalarga erishishi barcha uchun yangilik bo'ldi. Tristmith har kuni tongini stoli ustida joylashgan ikki quti bilan boshlar edi. Ulardan biri 120 ta qog'oz qistirgich, skripka bilan to'ldirilgan. Ikkinchisi esa bo'sh edi. U tongda ishga kelib, o'tirishi bilanoq savdo bo'yicha xaridorlarga qo'ng'iroq qilishni boshlardi. Har bir qo'ng'iroq uchun u bir qutidan ikkinchisiga bittadan skripka olib tashlab qo'yar edi. Har kuni ertalab men 120 ta qog'oz qistirgich bilan ish boshlagan holda ularni ikkinchi bo'sh qutiga olib o'tmagunimcha ishni tamomlamas edim degan edi u menga. 18 oy ichida Tristmith firma uchun 5 million AQSh dollari miqdorida foyda keltirdi. 24 yoshigacha 75 ming AQSh dollari pul ishlagan bo'lsa, hozirgi kundagi qiymat bo'yicha 125 ming AQSh dollari. Hech qancha vaqt o'tmay, boshqa bir kompaniyada 6-chi lavozim darajasida ishlay boshlaydi. Menga bu usulni skripka texnologiyasi deb nomlash juda yoqadi. Bu uslub va uning turlicha qo'llanilishi haqida bir necha yillar davomida o'z o'quvchilarimdan eshitib keldim. Bir ayol kitobi uchun har bir bet yozganida soch uchun ishlatiladigan to'g'nog'ichdan foydalangan ekan. Boshqa bir yigit esa mushak mashqini bajarganida bir savatdagi koptok dallarni ikkinchi savatga olib solgan. Muvaffaqiyatga erishish hammamiz uchun o'zimizdan qoniqish hissini beradi. Masalan, skripka, soch to'g'nog'ichi yoki koptoklarni bir idishdan ikkinchisiga solish erishgan yutuqlarimizni aniq ko'rsatib turadi. Natijada esa bu usul bizning xulq-atvorimizni o'zgartirishga majbur qiladi va har bir xatti-harakatimizda biroz bo'lsa-da tezlik bilan qarashimizga olib keladi. Ko'z bilan ko'rishimiz mumkin bo'lgan o'lchov turlicha shakllarda bo'lishi mumkin. Ovqatlanish jurnali, mashq qilish daftari, imtiyozlar kartochkasi, dasturiy ta'minotni yuklash indikatori, hattoki kitobdagi varaqlar soni. Ammo yutuqlarimizni o'lchab borishning eng yaxshi usuli bu odatlarni kuzatib borishdir. Odatlarimizni qanday qilib hisoblab borishimiz mumkin? Odatlarni hisoblash bu sizda odatlar mavjudligini kuzatib borishning eng oddiy usulidir. Buning eng oson usuli taqvim sotib olib, o'z kuningizni tartibli o'tkazgan vaqtingizda har bir kunni o'chirib borishdir. Masalan, agar siz dushanba, chorshanba va juma kunlari meditatsiya bilan shug'ullansangiz, ularning har biri X kun deb belgilang. Vaqt o'tishi bilan bu taqvim siz uchun odatlaringizni yozib boradigan yon daftarchaga aylanadi. Bu usulni qo'llagan odamlarning hisobi bo'lmagan bo'lsa-da, ular orasida eng mashhuri Benjamin Franklin bo'lgan bo'lsa kerak. 20 yoshidan boshlab Franklin qayerga borsa o'zi bilan kichik yon daftarcha olib yurar. Undan o'zining 13 ta shaxsiy yutuqlarini kuzatib turish uchun foydalanar edi. Bu 13 ta yutuq quyidagilar edi. Vaqtingni yo'qotma. Doimo o'zing uchun foydali ish bilan band bo'l. Yoki bekorchi suhbatlardan qoch. Har bir kunining oxirida Franklin yon daftarchasini ochib, o'zining erishgan natijalarini yozib borar edi. Jerry Seinfeld esa odatlarini kuzatib borish usulidan hajviya asarlari uzilib qolmasligi uchun foydalangan.
Hajvi haqida hujjatli film suratga olingan vaqtida uning maqsadi shunchaki har kuni hajviyalarning zanjir reaksiyasini uzib qo'ymaslik ekanligini aytib o'tgan edi. Boshqa so'z bilan aytganda, u o'z asarlarining qanchalik yaxshi yoki yomon ekanligi, u o'zini qanchalik ilhomlantirayotganligiga qattiq e'tibor qaratmagan. U shunchaki hajviya yozish va uni galdagi asariga qo'shib qo'yish uchun diqqatli bo'lgan. Zanjirni uzma degan usul kuchli shior. Savdo bo'yicha qo'ng'iroqlar zanjirini uzmang va kelgusida siz ham biznes haqida muvaffaqiyatli kitob yozish imkoniga ega bo'lasiz. Mashq qilishni to'xtatmang va natijada siz ham kutganingizdan tezroq chiroyli qomatga ega bo'lasiz. Har kuni yangi narsalar yarating va siz tez orada ajoyib portfolioga ega bo'lasiz. Odatlarni kuzatib borish juda kuchli usul bo'lib hisoblanadi, chunki unda xulq-atvor o'zgarishining bir qancha qonuniyatlari jamlangan. Bu bir vaqtning o'zida xulq-atvoringizni aniq jozibador va qoniqarli shaklga keltiradi. Qani, bo'lmasa har birini alohida ko'rib chiqamiz. Birinchi foyda. Odatlarni kuzatib borish bu aniq ish. Oxirgi harakatlaringizni yozib borish haqiqatdan ham sizni keyingi harakatlarni amalga oshirishga ilhomlantiruvchi ishoralarni yuzaga keltiradi. Odatlarni kuzatib borish taqvimingizdagi X kun yoki ovqatlanish jurnalidagi belgilar kabi tabiiy ravishda ko'zimiz bilan ko'rishimiz mumkin bo'lgan ishoralarni yuzaga keltiradi. Siz taqvimga qaraganingizda ko'rgan belgilaringiz sizga shuncha harakat qilganingiz yana bir marta urinib ko'rishingiz kerak ekanligini eslatib turadi. Tadqiqotlar ko'rsatishicha, ozish, chekishni tashlash yoki qon bosimini pasaytirish uchun harakat qilib, o'z muvaffaqiyatlarini kuzatib borayotgan odamlar bunday usulni qo'llamayotganlarga qaraganda yutish uchun imkoniyatlari ancha ko'proq bo'lar ekan. 600 ta ishtirokchi orasida o'tkazilgan tadqiqotlar natijasiga ko'ra, ovqatlanishi bo'yicha kundalik tutib borgan odamlarning kundalik tutmaganlariga qaraganda 2 marta tezroq ozganini ko'rsatgan. Kundalik odatlaringizni shunchaki kuzatib borish natijasida siz ularni o'zgartirishni istab qolasiz. Bunday usulni qo'llash boshqa tomondan o'zingizga nisbatan adil bo'lishingizga olib keladi. Chunki ko'pchiligimiz o'z xulq-atvorimizdagi kamchiliklarga ko'z yumib, o'rganib qolganmiz. Biz o'zimizni bajarayotganimizdan ko'proq narsaga harakat qilyapmiz deb o'ylaymiz. O'lchash, ishlarini olib borish esa o'zimizning kamchiliklarimizni ko'rish uchun ko'zlarimiz ochilishiga yordam beradi va har kuni aslida nimalar sodir bo'layotganini tushuna boshlaymiz. Qutidagi qog'oz qistirilgichlarga tashlangan birgina nikohning o'zi bizning bugun qancha ishlaganimizni ko'rsatib turadi. Agar biz naqd oldimizda turgan dalillarga ega bo'lsak, o'zimizni aldashimiz ancha qiyin bo'lib qoladi. Ikkinchi foyda. Odatlarni kuzatib borish bu hammani qiziqtiruvchi ishdir. Rag'batlantirishning eng samarali usuli bu rivojlanishni ko'rishimizdir. Miyamizga oldinga yurib borayotganimiz haqida belgi kelishi bilanoq biz bu yo'ldan yurishni yanada jadallashtiramiz. Shu usul yordamida odatlarni kuzatib borish oldimizga qo'ygan maqsadimizga yetishishni tezlashtirib beradi. Unutmang, har bir kichik g'alaba orzularimiz uchun ozuqadir. Bu, ayniqsa, yomon o'tgan kunlarimizda katta foyda berishi mumkin. Kunimiz yomon o'tgan vaqtda shu vaqtgacha qilgan barcha urinishlarimiz haqida butunlay unutib yuborishimiz ham mumkin. Odatlarni kuzatib borishda esa sa'y harakatlarimiz aniq bo'lib ko'rinib turadi. U siz uchun doimiy barqaror bo'lib hisoblangan eslatmadir. Bundan tashqari, belgi qo'yilmagan har bir kun ham sizga shuncha harakatlaringiz bekor ketmasligi uchun yana harakatda davom etishingiz kerak ekanligini bildirib turadi. 3. Foyda. Odatlarni kuzatib borish ularni mukammallashtiradi. Yuqorida keltirilgan foyda eng kattasi bo'lib hisoblanadi. Bu o'z holida mukofot ekanligini bildirib turadi. Chunki odamlarning ko'pchiligi uchun o'z kun tartibi, mashqlar jurnali, taqvimdagi kunlardan bajarilishi zarur bo'lgan vazifalarni birma-bir o'chirib borishning o'zi
juda yoqimli holat. Natijalarimizni o'sib borishini ko'rish, investitsiya portfelingiz ortib borayotgani, kitob uchun qo'lyozmalar varog'ining soni ko'payib borayotganini his etish yoqimli bo'lishi bilan birgalikda kelgusida yuz berishi mumkin bo'lgan qiyinchiliklarga bardosh berishimiz uchun yo'l ochadi. Bunday usulda ko'pchilik faqat jarayonga e'tibor berib, natijaga ahamiyat qaratmasligi ham usulning yutuqlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Mashq qilishingizni kunlar davomida kuzatib borish orqali siz mashg'ulotlarni o'tkazib yubormaslikni tanangizda bo'layotgan o'zgarishlarni o'lchab borishdan ko'ra muhimroq deb hisoblay boshlaysiz. Xulosa qilib aytishimiz mumkinki, odatlarni kuzatib borish bizga harakat qilishimiz uchun aniq ko'rinib turgan ishoralar bor ekanini eslatib turadi. Natija va yutuqlaringizni ko'rib turganingizdan keyin biz ham qattiqroq harakat qila boshlaymiz va ularni puchga chiqarmaslikka urinamiz. Odatimiz borasida o'z yutuqlarimizdan qoniqish hissini tuyamiz. Bundan tashqari, odatlarni kuzatib borish natijasida biz o'zimizni tezda chiroyli qomat va ichki qoniqish tuyg'usiga ega bo'lishga harakat qilayotgan hayotidan maqsadi bor odamlar safiga qo'shib qo'yib g'ururlanamiz. Siz odatlarni kuzatib borish usuli shu qadar foydali bo'lsa, bu haqida tushuntirib berish uchun kitobning shu qismigacha kuttirish shartmidi deb hayron bo'lgandirsiz. Yuqorida keltirilgan barcha foydali jihatlariga qaramay, men bu mavzuni oddiygina sabab tufayli ortga surib kelgan edim. Ko'pchilik odamlar kuzatish va o'lchab borish fikricha unchalik ham qo'shilmaydilar. Chunki bu biz uchun ikki odatni o'rganish bilan barobardir. Siz yangi bir odat hamda uni kuzatib borish odatiga ko'nikishingiz kerak. Siz, masalan, allaqachonoq parhez tutishni boshlagan bo'lishgansiz. Iste'mol qilayotgan kaloriyangizni kuzatib borish ortiqcha muammo bo'lishi mumkin. Har bir amalga oshirilayotgan xaritni yozib borish ishlayotgan odamlar uchun qo'shimcha ish ortishi bilan barobardir. Chunki barchamizga bugun kamroq taom iste'mol qildim yoki bugun qattiqroq harakat qilaman, buni bajarish lozimligini eslab qolaman deyish kundalik yuritishdan ancha osonroqdir. Chunki olib borgan tadqiqotlarim davomida odamlar menga mening qarorlarimni yozib borishim uchun kundaligim bor, ammo unga yanada ko'proq yozishim kerak yoki men o'z natijalarimni yozib borishga bir haftagina sabr qila oldim degan gaplarni to'xtovsiz ravishda aytib keladilar. Men ham bu bosqichlarni bosib o'tganman. Shaxsan o'zim sog'lom turmush tarzi olib borish uchun iste'mol qilayotgan kaloriyamni hisoblab borishga harakat qilganman va bu ishni bitta taomni o'lchab bo'lganimdan so'ng tashlab qo'yganman. Odatlarni kuzatib borishni hamma ham eplay olmaydi. Bundan tashqari butun hayotingizni hisob-kitobga bag'ishlashning zaruriyati ham yo'q. Ammo hammamiz ham undan vaqtinchalik bo'lsa-da biror shaklda foyda olishimiz mumkin. O'zimizni kuzatib borishni qanday qilib osonlashtirish mumkin? Birinchidan, o'lchov ishlari imkon qadar avtomatlashtirilishi lozim. Sizga hozir o'zingiz bilmagan holda qilayotgan ishlaringizni hisoblab borishingizni aytib bersam, hayratda qolsangiz kerak. Kredit kartangizga nazar solsangiz, uydan tashqarida necha marta ovqatlanganingizni hisoblay olishingiz mumkin. Ba'zi ilovalar esa sizga kun davomida qancha qadam bosganingiz va qancha uxlaganingizni ham aytib bera olishadi. Taqvimingizdagi belgilar esa yil davomida qayerlarga borganingizni ko'rsatib turadi. Demak, hisob-kitoblarni qayerdan olishimiz mumkin ekanini bilib olgan bo'lsak, har kuni yozib borishga erinsangiz, telefoningizga bir hafta yoki bir oyda bir marta ularni yozib olish uchun eslatma qo'yib qo'ying. Ikkinchidan, odatlarni kuzatib borish ishini o'zingizning eng muhim odatlaringiz uchungina qo'llang. Chunki bitta odatni uzoq vaqt davomida kuzatib borish 10 tasini hisoblashdan tabiiyki osonroq. Va nihoyat odat shakllanishni boshladimi, siz ham zudlik bilan o'lchashlarni belgilashni boshlang.
xulq-atvorning yuzaga kelishi uchun aynan shu belgi yoki hisoblar ishora vazifasini o'tab beradi. Bu yondashuv orqali siz ikki usul: odatlar jamlanmasi va 5-bo'limda tushuntirib o'tilgan odatlarni kuzatish usullarini birga qo'llashingiz uchun imkon yaratadi. Odatlar jamlanmasi plus odatlarni kuzatish formulasi x mavjud odatdan keyin men y odatni kuzatish va yozish x odatdan keyin men y odatni kuzataman va yozaman. Har bir xaridorga qo'ng'iroq qilganimdan keyin bitta qog'oz qistirgichni boshqa qutiga solaman. Mashg'ulotlar zalida har bir mashqlar jamlanmasini tugatganimdan keyin uni mashqlar kundaligimga yozib boraman. Idishlarni yuvish qurilmasiga solganimdan so'ng nima yeganimni yozib qo'yaman. Bu usullar odatlaringizni kuzatib borishni osonlashtirib beradi. Hattoki agar siz o'zingizni kuzatishni yoqtirmaydigan odam bo'lsangiz ham, o'ylaymanki bir necha hafta davomida olib borgan ishlaringiz sizga albatta foyda keltiradi. Umuman olganda vaqtingizni qanday va nimalar bilan o'tkazayotganingizni bilib olish juda maroqli va qiziqarlidir. Buning ustiga har qanday odatga o'rganish bir kuni kelib nihoyasiga yetadi. Eng muhimi hisoblash ishlaridan alohida tarzda odatlaringiz yo'ldan chiqib ketgan holatlar uchun oldindan zaxira rejasini tuzib qo'yishingiz foydadan xoli bo'lmaydi. Odatlarimizni qanday qilib tiklab olishimiz mumkin? Siz biror odatga qancha uzoq vaqt davomida amal qilmay, har bir narsaning nihoyasi mavjud. Odatlarimiz ham hayot yo'limizdan bir kuni kelib tushib qolishi aniq. Mukammallik esa imkonsiz. Buning ustiga birdan kechiktirib bo'lmaydigan ishlar ham chiqib qolishi mumkin. Kasal bo'lib qolishingiz, sayohatga borishingiz yoki oilangizga ko'proq e'tibor qaratishingiz zarur bo'lib qolishi mumkin. Bu kabi zaruriy holatlar men bilan yuz berganida men qanday yo'l tutaman? Hech qachon ikki marta o'tkazib yubormaslik usulidek oson ishni, usulni ishga solaman. Agar bir kunimni o'tkazib yuborsam, imkon qadar uni to'ldirib qo'yishga harakat qilaman. Mashqlarni bir marta qilmaslik fojia emas, ammo ketma-ket ikki marta bajarmaslik yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Albatta, men ham bir o'tirganimda butun pitsani yeb qo'yishim mumkin, ammo kunning boshqa qismida sog'lom ovqatlanish qoidalariga rioya qilaman. Bu to'g'ri ish emasligini bilaman, ammo ikki marta noto'g'ri ish qilmayman. Bir odatni shakllantirib bo'lganim zahoti ikkinchisiga o'tib olaman. Bizning eng katta xatolarimizdan biri bu bir marta hech narsa qilmaydi degan fikrimizdir. Bu takrorlanuvchi xatolar zanjirini boshlab beradi. Bir marta xato qilish hodisa, ikki marta xato qilish esa yangi odat shakllana boshlayotganini bildiradi. Bilasizmi, g'oliblar va mag'lublar o'rtasida bittagina farq bor deyishadi. Hammamizda ham xato, yomon mashg'ulot yoki tushkunlikka tushgan kunimiz bo'lishi mumkin. Ammo muvaffaqiyatli odamlar bunday yomon kunlardan keyin osongina tiklanib oladilar. Chunki agar siz yodingizdan chiqqan odatni tezda ortga qaytarib qo'ya olsangiz, uning esdan chiqqani unchalik katta ahamiyatga ega emas. Men bu usulni hattoki odatni yaxshi o'zlashtira olmaganim yoki uni ko'nglimdagidek tugata olmaganimda ham qo'llaydigan darajada muhim deb hisoblayman. Biz biror odatni yangidan shakllantirayotganimizda yo ostidan yo ustidan holatiga ko'p bora tushib qolamiz. Bunda muammo yurayotgan yo'lingizdan qaytish emas, balki bu ishni mukammal qila olmayotganingizdadir. Chunki bu fikr bir kuni kelib bu odatdan butunlay voz kechishingiz ehtimoli yuqori ekanini anglatadi. Siz hozir yomon kunda shunchaki o'zingizni tutib olishingiz qanchalik muhim ekanini o'zingiz ham bilmasangiz kerak. Yo'qotilgan kunlardagi zararning miqdori muvaffaqiyatli kunlardagi daromaddan ancha yuqori bo'ladi. Agar siz 100 dollar bilan ish boshlasangiz u 50% daromad qilsangiz, umumiy jamg'armangiz 150 dollar bo'ladi. Ammo
33% gina zarar sizni yana ilgarigi 100 dollarga qaytishingizni ta'minlab bera oladi. Boshqacha qilib aytganda 33% lik yo'qotishimiz 50% lik daromadimizga tengdir. Charlie Munger aytganidek, rivojlanishning birinchi qoidasi besabab tanaffus qilmang va bo'lib qo'ymang. Mana nima uchun yomon mashg'ulot odatda eng muhim bo'lib hisoblanadi. Yomon kunlar va kam mashq qilish birinchi kunlarda zavq, shavq bilan ko'p bajarib yuborgan mashg'ulotlaringiz muvozanatini joyiga keltiradi. Nimadir shunchaki ortiqcha kuch sarflamasdan qila olsangiz, shuni o'zi yetarli. 10 marta o'tirib turish mashqi, 5 ta sprint, mushak mashqi va yana nimadir. Bas. Bu uchun o'zingizga 2 baho qo'yishingiz shart emas. Buni ustiga yo'qotishlaringizga sizning shuncha harakatlaringizni havoga sovurish uchun ham imkon bermaslik zarur. Shuningdek, bu holat har doim ham mashg'ulotlar vaqtida sodir bo'lavermaydi. Bu yerda muammo mashg'ulotlarni o'tkazib yubormaydigan odamga aylanish haqida ketmoqda. O'zingizni yaxshi his etib tursangiz, mashq qilishingizda muammo bo'lmaydi. Ammo kayfiyatingiz bo'lmasa-chi? Bunday holatda ham imkon qadar kamroq bo'lsa-da mashq qilishga harakat qilib ko'ring. Mashg'ulotlar zaliga 5 daqiqaga kirib chiqish ko'rinishingizni yaxshilab qo'ymaydi, ammo ichki dunyoingizda to's-to'polon bo'lib ketishining oldini oladi. Xulq-atvorimizni yoki hammasi yoki hech nima deyilgan shiorga bo'ysundirish bu odatlarimizni butunlay sindirishga qaratilgan qopqon bo'lib, bundan tashqari bizni yo'ldan chiqib ketishimizga sabab bo'luvchi xavf ham mavjud. Noto'g'ri hisoblash. Odatlarni qachon kuzatish kerak? Aytaylik, sizning restoraningiz bor va siz undagi bosh oshpaz ishchi qanchalik yaxshi yuritayotganini bilmoqchisiz. Buni bilishning bir usuli bor. Bir kun davomida ovqatlanish uchun qancha xo'randa qancha pul to'layotganini hisoblashdir. Qancha ko'p odamga xizmat ko'rsatilsa, demak, taomlar shuncha mazali. Agar hech kim kirmayotgan bo'lsa, demak, qandaydir muammo bor. Ammo bunday kuzatish uslubi kunlik tushum, ovqatlanish joyida nimalar sodir bo'layotganini faqat bir tomonlama ko'rsatib berishga qodir. Kimdir shunchaki taomga pul to'lasa, bu uning mazkur ovqatlanish joyidan rohat olganini bildirmaydi. Hattoki eng norozi xo'randalar orasida ham tushlik qilib pulini to'lamasdan qochib ketadiganlari juda kam bo'ladi. Aslida esa tushum o'zgarmagan holda ham siz uni qandaydir usul, marketing, chegirmalar yoki boshqa bir usul bilan qoplayotgan bo'lishingiz mumkin. Buning o'rniga qancha xo'randa taomini oxirgacha tugatayotgani yoki ularning qanchasi ko'proq choy haqqi qoldirayotganini hisoblash samaraliroq usul bo'lib hisoblanadi. Biror odatni kuzatib borishning yomon tomoni shundaki, biz uning faqat raqamlarda ifodalanishigina ko'ra olamiz, ammo raqamlar ortida nimalar yashiringanini bilishning ba'zida deyarli imkoni bo'lmaydi. Agar sizning muvaffaqiyatlaringiz har 3 oylik daromadingizga bog'liq bo'lsa, tabiiyki, siz savdo hajmini oshirasiz. Shu bilan birga daromadingiz va 3 oylik hisob-kitobingizni ham oshirasiz. Agar siz oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga yeta olmasangiz, tezkor parhez tutib, ozdiruvchi dorilar ichib, tozalovchi sharbatlar evaziga bo'lsa ham unga yetishishga harakat qilasiz. Inson miyasi garovga nima tikilgan bo'lsa ham har qanday yo'llar bilan uni yutishga harakat qiladi. Bu qopqonni hayotimizning turli sohalarida uchratishimiz mumkin. Biz qisqagina ajoyib ish qilishdan ko'ra soatlab ishlashni afzal ko'ramiz. Sog'lom bo'lishga harakat qilishdan ko'ra 10 ming qadam bosishni osonroq deb tushunamiz. Biz o'qish, qiziquvchanlik va tanqidiy fikrlash o'rniga standartlashtirilgan testlarni yodlashga urg'u beramiz. Qisqa qilib aytganda, biz nimani o'lchagan bo'lsak, tabiiyki shuni mukammallashtiramiz. Hisoblash ishlarini noto'g'ri olib bordingizmi? Demak, odatlarimiz ham noto'g'ri yo'ldan ketadi. Bu holatni ba'zida biz Goodhart qonuniyati deb nomlaymiz. Ingliz iqtisodchisi Charles Goodhart sharafiga nomlangan qonuniyat o'zida quyidagi mohiyatni aks ettiradi. O'lchov biz uchun maqsadga aylansa, u yaxshi o'lchov birligi bo'lishidan to'xtab qoladi. Ya'ni, o'lchov bizga yo'l ko'rsatgandagina va umumiy holatga biroz rang bergandagina foydali bo'lishi mumkin. Aks holda u bizni yutib yuborishi mumkin.
Har bir raqam umumiy xulosaviy tizimning bir qismi bo'lib hisoblanadi. Bizning raqamli dunyomizda biz ularga katta ahamiyat qaratib, o'zgaruvchan, dasturiy va raqamlar bilan o'lchash qiyin bo'lgan boshqa hamma narsaning qadrini tushirib ko'rsatishga odatlanib qolganmiz. Biz o'lchay oladigan omillargina asl omillar deb xato fikrlaymiz, ammo o'ylamaymizki, biz raqamlar bilan ifodalashimiz mumkin bo'lgan hodisa va buyumlargina hayotdagi eng muhimlari emas. Raqamlar bilan o'lchay olmaydiganlarimiz esa ahamiyatsiz narsalar emas. Yuqoridagilardan kelib chiqqan holda shuni aytishimiz mumkinki, odatlarni kuzatish uslubidan faqatgina o'z o'rnida foydalangandagina u bizga ishlay boshlaydi. Balki ko'pchiligimiz uchun odatlarni yozib borish va yutuqlarimizni kuzatib turish juda yoqimli bo'lsa-da, o'lchash va hisob-kitob diqqat qaratishimiz zarur bo'lgan yagona narsa emas. Bundan tashqari muvaffaqiyatli o'lchash uchun boshqa bir qancha usullar ham mavjud bo'lib, ba'zida bu usullarni ham qo'llab turish sizga butunlay boshqa yo'nalishlarga ham e'tiboringizni qaratishingiz lozim ekanligini ko'rsatadi. Mana nima uchun ozish jarayonida o'lcha bo'lmaydigan g'alabalar bunchalik muhim bo'lishi mumkin. O'lchov asbobidagi raqamlar barqaror turgan holda ham siz unga yana diqqatingizni qaratsangiz, sizdagi o'zingizni rag'batlantirish kuchsizlanib qoladi, ammo bu orada siz teringiz yaxshilangani, hayotiy faoliyatingiz kuchaygani yoki ertaroq uyg'onayotganingizni sezishingiz mumkin. Bu natijalarning barchasini sizning yaxshilanishingizni tekshirib borish uchun qo'llash mumkin. Agar sizni raqamlar bilan rag'batlantirish mumkin bo'lmayotgan bo'lsa, balki sizni yutuqlaringizdan xabar berib turishga moslashtirilgan boshqa o'lchov turini qo'llash vaqti kelgandir. Siz qanday mukammallashtirish usulini qo'llasangiz ham, odatlarni kuzatib borish usuli ularni talab darajasiga yetkazishning eng oddiy usuli bo'lib hisoblanadi. Har bir hisoblash sizning to'g'ri yo'nalishda ketayotganingizni bildirib turgan holda, ba'zilarini yaxshi bajarayotganingizni ko'rsatib turadi. Bo'limdan xulosalar. Bizni o'zimizdan qoniqtiruvchi tuyg'ulardan biri bu yutuqqa erishayotganimizni ko'rsatib turuvchi tuyg'udir. Odatlarni kuzatib borish, siz uni shakllantirganingizni hisoblab borishning xuddi taqvimingizga X belgisini qo'ygandek oson usul bo'lib hisoblanadi. Hisoblab borishning odatlarni kuzatish va boshqa ko'zimiz bilan oson ko'rishimiz mumkin bo'lgan turlari muvaffaqiyatlarimizni aniq namoyon etgan holda odatlarimizdan ko'nglimiz to'lishini ta'minlab beradi. Zanjirni uzmang. Odatlaringizni bir maromda shakllanishiga yo'l oching. Ikki marta o'tkazib yubormang. Agar odatingiz bajariladigan bir kunni o'tkazib yuborsangiz, uni imkon qadar tezroq tiklashga harakat qiling. Vazifani o'lchay olmaganingiz uchungina baholay olmasangiz, bu uning qiymati past ekanini bildirmaydi.